Usta akalarimiz, xonadon egalari, jamiki erkaklar uchun eng kerakli bo'lgan набор sumka elektronikaga sotuvga keldi. Uyingizda ozib yozib bir ish qilaman deganingizda kerakli bo'lgan aslahalarni topolmayapsizmi? Hamma narsa har joyda qolib ketyaptimi? Aka, набор sumkani oling, hamma qurol aslahalaringiz bitta joyda turadi. Набор sumka juda ham ajoyib ishlab chiqarilgan. Mana bu joylariga mayda bolt, gayka, шуруп, саморез larni solib qo'ysangiz bo'ladi. Mayda mahsulotlar uchun. Endi buni qopqog'ini ochamiz. Qopqog'ini ochganda mana bunaqa joyi bor. Отвёртка, молоток, ambur, shunaqa narsalarni solib qo'yasiz. Endi ichki ko'rinishi ancha muncha katta. Дрель, shunaqa o'zingizga kerakli mahsulotlarni solib qo'yasiz. Kimga shunaqangi ajoyib, kamyob mahsulotlar kerak bo'lsa, Manzil elektronika. Mahsulotni butun O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmatimiz mavjud. Bizning Telegram va Instagram profilimizga obuna bo'lib qo'ying. Sizlar doim foydadasiz.